Assalomu alaykum. Sizlar bilan Signal 24 kanali. Bizda har kuni dunyodagi e'tiborga arzirli voqea va hodisalar yoritib boriladi. Bu dasturimizning birinchi soni bo'lganligi uchun yengilroq ob-havo mavzusini tanladik. Bugun Yevropada oddiy yoz emas, rekord darajadagi issiqlik to'lqini butun qit'ani qamrab oldi. Ba'zi davlatlarda harorat tarixiy rekordlarni yangiladi va bu holat allaqachon global inqirozga aylanyapti. Bugun esa biz bu issiq to'lqin nima uchun shunchalik xavfli ekanini va dunyoga qanday ta'sir ko'rsatayotganini ko'rib chiqamiz. So'nggi kunlarda Yevropada harorat 35-40 darajadan ham oshib ketdi. Buyuk Britaniya tarixidagi eng issiq iyun kunlarini qayd etdi. Fransiya, Ispaniya va Italiyada esa minglab odamlar issiqlikdan aziyat chekmoqda. Ayrim hududlarda favqulodda ogohlantirishlar e'lon qilindi, maktablar yopildi va transport tizimi sekinlashdi. Eng tashvishli holat insonlar hayotiga ta'siri. Fransiya va Ispaniyada o'nlab, hatto yuzlab issiqlik bilan bog'liq o'limlar qayd etildi. Shuningdek, suv tanqisligi kuchaymoqda, elektr tarmoqlari ortiqcha yuklanmoqda. Ayrim joylarda atom elektr stansiyalari vaqtincha to'xtatilgan. Bu holat shuni ko'rsatadiki, issiq to'lqin faqat ob-havo emas, bu energetika va xavfsizlik muammosiga aylangan. Mutaxassislar buni iqlim o'zgarishlari bilan bog'lamoqda. Yevropada issiq to'lqinlar endi kamyob hodisa emas, balki har yilgi xavfga aylanib bormoqda. Bu esa sog'liqni saqlash tizimlariga bosim, iqtisodiy o'zgarishlar va migratsiya muammolarini kuchaytirishi mumkin. Xulosa qilib aytganda, Yevropadagi issiq to'lqin oddiy ob-havo emas, bu global iqlim krizisining real ko'rinishi. Sizningcha davlatlar bunga yetarlicha tayyormi? O'zbekistonimizda ham issiq ko'hna qit'adagidan kam emas. O'zingizni issiqdan saqlang. Videomizga like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Ko'rishguncha xayr.